Odam o'g'li, gar o'zingga ikki jahon borul amon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Tirik joning nafas olgan har bir zamon nurli zamon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Qur'on o'qi, ammo buyuk ixlos bilan, irfon bilan, tafsir bilan, ustoz bilan, amal qilib, chin dil bilan, ihsos bilan. Olam bo'ston bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Qur'on nurdir, zamiringni yoritgaydir. Rahmat shifo, dardlaringni aritgaydir. Robbim Alloh o'zin go'zal tanitgaydir. Umrim irfon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Ilk risolat titroqlari Qur'on edi. Sahobalar tutmoqlari Qur'on edi. Rasululloh axloqlari Qur'on edi. Xulqim Qur'on bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Halol harom, haq va botil unda ayon. Va'da va'id xabarlardir yaxshi yomon. Ikki jahon farqin ravon aylar bayon. Qalbim furqon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Qiyomat kun jonlar qattiq titraganda, iymonsizlar najot topmay qaqshaganda, iymon ahli qo'rg'on ichra yashnaganda, tegram qo'rg'on bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Ey olamga ko'ngli ochiq manzurlarim, dardu g'ami rahmatlariga arzirlarim, dunyom obod ham oxirat manzillarim, ravhu rayhon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Kimki Qur'on o'quvchidir, azob bo'lmas. Yana Qur'on o'rgatganga hisob bo'lmas. Ma'no bilgan zotga parda hijob bo'lmas. Vasli ayon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. O'tdi necha haq kalomin ho'rlaganlar, Qur'on istab ohu ko'kka o'rlaganlar. Ey siz mudhish zulmlarni ko'rmaganlar, yurtim omon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Qur'on hikmat, haqning fazlu atosidir. Ka'ba bunyod etgan halil duosidir. To qiyomat haq rasulin nidosidir. Iymon omon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Shoir 5 kun bu dunyoning zahmati bor. Robbim Alloh shafoatgoh Ahmadi bor. Baski haqning g'azabi ham rahmati bor. Ma'vom rizvon bo'lsin desang, Qur'on o'qi.